Assalomu alaykum hammaga. Mana Boqo akam bomdoddan keyin yangi набор ochganlar. Ertalabki mana o'zim hozir kelib yozildim. Kelsanglar, полный o'zimiz shu yerda bo'lamiz, birga qilamiz. Ertalab тренировка larni, ertalab turganda свежий badanga kelasizlar, свежий kuch bo'ladi. Тренировка ni bemalol qilamiz. Hozir joylarni soni cheklangan. Shunaqa. Ha, tez-tez yozilinglar. Ertaga qolmay qolsa, keyin Nafslanib yurasizlar. Ozmoqchi yoki semirmoqchi bo'lganlar bemalol kelsanglar, o'zim tepinglar turib тренировка qildiraman. O'zim ham endi yaqinda uylanganman, o'shaning uchun formaga kirishim kerak. O'zimni набор im, kuyov bola kursimni yaqinda sekin yana o'zim ham qo'yaman. Kelsanglar, birga тренировка qilib, maza qilib тренировка qilamiz. Kuyov bola kursini qo'yibdilar, скидка da hozir набор ochilgan. Bemalol yozilsanglar bo'ladi. Nomerlariga telefon qilib yoki o'zlarining Instagramlariga yozsanglar, bemalol aniq qo'yadilar, sizlarni yozib qo'yadilar. Ertalab свежий kuchga, свежий kallaga kelib тренировка qilsanglar bo'ladi. Mana o'zim shu yerda bo'laman. Hammamiz birga тренировка qilamiz. Zalimizni adresi shtabda, 75-maktab oldi, to'yxonani ikkinchi etajida joylashgan. Narxlarimizni через день, kun ora 400 ming so'm, VIP 500 ming so'm. Yillik to'lovlarni ham kelishtirib beramiz. 2,5 milliondan qilib beramiz mana.